Barchaga assalomu alaykum aziz do'stlar, siz O'zbekcha YouTube kanalini tomosha qilyapsiz. Kanalga obuna bo'ling va o'z izohlaringizni qoldirishni unutmang. Bashoratlarga qisman ishonish yoki ishonmaslik har bir kishining o'ziga bog'liq. Har bir inson o'z e'tiqodi, dunyo qarashiga qarab xulosa chiqaradi. Hurmatli kanalimiz obunachilari, ushbu videorolikimizda 2022 yil iyun oyi uchun barcha burch belgilari uchun munajjimlar bashoratini e'tiboringizga taqdim etaman. Yozning 1-oyi boshlanmoqda. Astrologiya sohasidagi mutaxassislar ushbu davrni qulay va noqulay voqealar uchun tahlil qilishdi. Buning natijasida ular burch belgilarining har biriga muhim maslahatlar berishga muvofiq bo'lishdi. Munajjimlarning fikriga ko'ra, bu sizning sog'lig'ingizga g'amxo'rlik qilish uchun juda muhim vaqt bo'ladi. Sayyoralar va yulduzlar bizni buzg'unchi yo'ldan emas, balki ijodiy yo'ldan borishga undaydi. Bu yomon odatlardan voz kechish uchun ajoyib vaqt. Demak, boshladik. Qo'y burji. Qo'y burjida iyun oyida asosiy maqsadni biofildni mustahkamlash bo'lish kerak. Bunda ularga 7 oltin qoida yordam beradi. Shundan so'ng ular aqliy va jismonan ancha kuchliroq bo'lishlari mumkin. Munajjimlar iyun oyida qo'y burjining yana kamida bitta amalga oshirilgan orzusi bo'lishga ishonishadi. Yulduzlar va sayyoralar bu odamlarga omadni jalb qilishda va rejalarni amalga oshirishda yordam berishga harakat qiladilar. Bu metodik diqqatli bo'lish vaqti bo'ladi. Hech qanday yaxshi narsa xuddi shunday bo'lmaydi, chunki bekorchilik va omadga bo'sh umidlar hech qayerga olib boruvchi yo'ldir. Buzoq burji. Oyning boshida buzoq burji ko'pincha qo'zg'atilishi va g'azablanishi mumkin. 3-iyunda Merkuriy retrograddan chiqishi bilan vaziyat tubdan o'zgarishi kerak. Biroq salbiy bo'lishi mumkin. Umuman olganda noxush kichik narsalar vaqti bilan iyun oyida paydo bo'ladi, bezovta qiladi. Ammo buzoq burji deyarli har qanday vaziyatdan g'alaba qozonish mumkin. Ularga kerak bo'lgan narsa ozgina ishonch va o'zlarining sezgirligiga ishonish qobiliyatidir. Egizaklar burji. Astrologlarning ta'kidlashicha, oyning 1-yarmida egizaklar juda hissiy jihatdan sezgir bo'lishi mumkin. Ular hamdardlikni oshiradilar. Shuning uchun ketma-ket hamma bilan empatiya qilishni to'xtatish juda muhimdir. Ikki jabhada o'ynaydilar. O'zlarini do'st qilib ko'rsatishadi. Egizaklar uchun bunday shaxslar bilan muloqot qilishdan qochish, mehribon, yoqimli va mas'uliyatli shaxslar bilan do'stlik va hamkorlikka e'tibor qaratish muhimdir. Ehtimol iyun oyining oxirida ushbu burch belgisi vakillari bir muddat o'zlarining komfort zonalarini tark etishlari kerak bo'ladi. Qisqichbaqa burji. Qisqichbaqa burjilari iyun oyida qilishi kerak bo'lgan birinchi narsa baxtsiz hodisalar va taqdirning yashirin belgilarini farqlashni o'rganishdir. Koinot ba'zi maslahatlar yuborish orqali bu odamlarga yordam berishga harakat qiladi. Ushbu ta'sir va yordamining maqsadi ichki ruhiy o'zgarishlarga yordam beradi. Qisqichbaqa burji dunyoni bilishga intilish kerak. Munajjimlar yozning 1-oyida Qisqichbaqa burji hayotining ba'zi qoidalarini o'zgartirishi mumkinligiga ishonishadi. Bu kelajakda ularga foyda keltiradi. Garchi dastlab bu ortiqcha va foydasiz narsadek tuyulishi mumkin. Oy muhim bo'ladi, lekin oson emas. Arslon burji. Arslon burjilari hayotning barcha sohalarida ijobiy o'zgarishlarni kutishadi. Shuni ta'kidlash kerakki, ular kelajakdagi ko'plab o'zgarishlarni oldindan ko'rishlari yoki his qilishlari mumkin. Bu kuchli sezgi koinotning arslonga tushlar orqali erishishga urinishlari tufayli sodir bo'ladi. Bu biznes integratsiyasi jamoaviy ish, yangi boshlanishidir. Sayohatlar manzarani o'zgartirish uchun ajoyib vaqt. O'zaro munosabatlarga kelsak, siz biznesda va ishda to'g'ri muvaffaqiyatga erishish uchun ularda tanaffus qilishingiz mumkin. Iyun oyining kamchiligi shundaki, bu vaqtda ikkita stulda o'tirish ishlamaydi. Parizoda burji.
Farizoda burji sodir bo'layotgan har bir narsada yashirin ma'no izlamasligi kerak. Chunki u yerda bo'lmaydi. Iyun oyi qiziqki, bu vaqtda sodir bo'lgan hamma narsa o'tmishda qabul qilingan qarorlarning oqibatlari bo'ladi. Endi hamma narsa mantiqqa to'g'ri keladi va Farizoda burji uchun bu ideal moslashishdir. Munajjimlar hamma narsada qolishni va iloji boricha ishonchli harakat qilishni maslahat berishadi. Farizoda burji kapitalni ko'paytirish, sevgini topish yoki mustahkamlash, ilhom olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bu vaqtda ijodiy faoliyat, ijodiy jarayon, ijodiy yechimlar va yangi sevimli mashg'ulotlarni izlash uchun juda mos keladi. Tarozilar. Tarozilar o'zlarining talisman raqamining yordamiga tayanishlari kerak. Bu ayniqsa 13-iyun Merkuriyning egzaklar belgisiga o'tish kunida dozlar bo'ladi. Bu yorqin ijobiy va yoqimli narsalarning boshlanishi bo'ladi. Bu odamlar uchun dunyo tanib bo'lmas darajada o'zgaradi. Iyun oyida ularning hayoti yangi ranglar bilan porlaydi. Munajjimlar tarozi yo'qolgan narsalarni topa olishga ishonishadi. Bu yaqinda g'oyib bo'lgan kalitlar kabi jismoniy narsalar bo'lishi mumkin yoki ular ruhiy narsalar bo'lishi ham mumkin. Masalan, o'zingizga ishonish, sevgi, baxtli his qilish, ushbu belgi vakillarini juda ko'p kutilmagan hodisalar kutmoqda. Chayon burji. Burjlarning eng xudbin belgilaridan biri bo'lgan chayonlar iyun oyida sevgida muvaffaqiyatsiz bo'lishi mumkin. Hech qanday holatda faqat o'zingiz haqingizda o'ylash uchun bu og'riqli va zaharli istakka berilmaslik kerak. Bundan tashqari chayon burji har doim to'g'ri deb o'ylamasligi kerak. Tanqidiy fikrlash ularga o'zlarini tashqaridan ko'rishga va har qanday biznesda muvaffaqiyatga erishish imkoniyatlarini obyektiv baholashga yordam beradi. Oldingi xatolarni tuzatish uchun yaxshi va mehribon va hamdard chayonlar oy oxirida taqdir tomonidan katta sovg'a olishlari mumkin. O'qotar burji. Iyun oyining boshi yorqin, unutilmas va juda samarali bo'ladi. Oyning o'rtalarida o'qotar burji energiyaning kuchli chiqib ketishini his qilishi mumkin. Nafas olish mashqlari hamma narsani normal holatga qaytarishga yordam beradi va yana kuchli his qiladi. Munajjimlar o'qotar burjini toshma harakatlardan ogohlantiradilar. Bu ayniqsa 5-iyundan o'qotar burjining retrograd harakati boshlangan kundan boshlab to'g'ri keladi. Shoshqaloqlik va xavf-xatarlar regressiyaga olib kelishi mumkin va uning oqibatlari tuzatib bo'lmaydigan bo'lishi mumkin. Bu odamlarga hozir kerak bo'lgan hamma narsa bu ozgina ehtiyotkorlikdir. Tog' echkisi. Tog' echkisi hayotida yangi o'zgaruvchi paydo bo'lishi mumkin. Ruhtosh, yangi do'st, yangi vazifa, maqsad. Shu bilan birga ularning eng muhimi zaif nuqtalari ham o'zlarini his qilishlari mumkin. Kuchli Mars tog' echkilarini sevgi va moliyaviy janglarda yo'qotishdan saqlaydi. Biznesda maksimal mahsuldorlikka erishish uchun munajjimlar ushbu belgi vakillarga ish jarayonini optimallashtirishni maslahat berishadi va undan keraksiz narsalarni olib tashlashadi. Kechiktirishni yengish ham muhimdir. Sevgiga kelsak, iyun oyida siz qat'iy va dadil harakat qilishingiz kerak bo'ladi. Qovg'a burji. Yozning boshida qovg'ada ishlash istagi, ishtiyoq va qat'iyat bilan kichik muammolar bo'lishi kutilmoqda. Rag'batlantiruvchi tirnoq bu befarqlik holatidan chiqishga yordam beradi. Qiyinchiliklarga berilishni to'xtatadi. Iyun yulduzlari va sayyoralari boshqalarga mehribon bo'lganlarga juda mehribon. Bu shuni anglatadiki, qovg'a burji muhtojlarga yordam berishlari va yaqinlarga yordam qo'lini cho'zishlari kerak. Ba'zida moliyaviy yordam berishga to'g'ri keladi. Ba'zida esa bir so'z bilan yordam berishga to'g'ri keladi. Baliq burji. Baliqlar o'zlarining buzg'unchi odatlarga e'tibor berishlari kerak. Munajjimlar birinchi navbatda oziq-ovqatdagi xavfli vasvasalardan xalos bo'lishni maslahat berishadi. Biznesda, sevgida va ishda baliqlar taqdiri tasodif emas, balki tanlov natijasi ekanligini unutmaslik kerak.
Baxtli, baxtsiz hodisani ularning hayotiga kirishini kutish hech bo'lmaganda uzoqni ko'ra olmaydi. Biz qat'iy harakat qilishimiz kerak. Bir muddat ba'zi odamlar bilan kamroq gaplashishni boshlashingiz kerak bo'ladi. Bugungi videoroliklarimiz shulardan iborat edi.